Hurmatli o'quvchilar, barchangizni yaqinlashayotgan muqaddas Ramazon oyi bilan Data o'quv markazi nomidan tabriklaymiz. Bu oy barchamizga barakali, xayrli va go'zal kelsin. Muqaddas oy munosabati bilan ro'zadorlarga noqulayliklar yaratilishini oldini olish uchun markazimizda ba'zi qoidalar joriy etiladi. Ortiqcha shovqin ko'tarish, haqorat so'zlarini ishlatish yoki atrofdagilarga ozor berishi mumkin bo'lgan boshqa harakatlardan saqlaning. O'qituvchilar ichida ro'zadorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Shu sababli ustozingiz energiyasi va asablarini asrang. Hurmat bilan munosabatda bo'ling. Markaz hududida bufet o'z faoliyatini davom ettiradi. Siz ro'zador bo'lmasangiz, ro'zadorlarga ozor bermaslik uchun ichimlik yoki yeguliklarni auditoriyaga olib kirmasdan coffee break zonada iste'mol qiling. Agar ro'zador bo'lib, kechki guruhda tahsil olsangiz, o'zingiz bilan ovqat olib kelishingiz va uni muzlatgichda saqlashingiz mumkin. Iftorlik vaqti kirishi bilan sizga iftorlik uchun yarim soatlik tanaffus beriladi. Bu vaqt ichida mikrovalnovkada ovqatni isitib, tanovul qilsangiz bo'ladi. Siz uchun markazimizda maksimal tarzda qulay sharoitlarni yaratish uchun harakat qilamiz. Hududda harorat barqaror va yoqimli bo'lishi, atrof og'zida turishini ta'minlaymiz. Iftorlik vaqtida ham ro'zadorlarni maxsus yeguliklar bilan mehmon qilamiz. Namoz o'qishni xohlasangiz, markazimizga yaqin hududda Ko'zli ota masjidi joylashgan. Namozxon ro'zadorlar o'z ibodatlarini ushbu masjidda bajarishlari mumkin. Qadrli o'quvchilar, barchangizdan bu qoidalarni to'g'ri qabul qilishingizni va Ramazon oyini xayrli qilib o'tkazishda bizga yordam berishingizni so'raymiz. Hurmat bilan Data o'quv markazining jamoasi.